Assalomu alaykum, mani muxlis подписчиklarim. Kelaverasizlar, a? Ertalabda ota-onadan duoni olib, yangi tovarlar keldi. Bitta pasportga, bitta telefon, oldindan to'lov yo'q. Vaqtidan o'tkazsa pena foiz tug'ilmaydi. Jarima chiqmaydi. Akkurat pakrat qo'yib bermaymiz. Kelaverasizlar. 4 milliongacha bo'lgan telefonlarimizga hali kapil odam kerak emas. O'zi shunday chiqadi, ketaverasizlar. Kelaverasizlar, a? Telefon nomerimiz shu. Mostdan kelish bu tomon. 3 7 3 5 lar yonida. Man Faxriddin Bardi Facebook. Man bor Facebook, kelaverasizlar. Ko'ryapsizlar, a? Kelaveringlar, kelib olinglar. Hamma joy kelsin. Qo'qon atroflari. Mana, Paynit yonida, bu tomon bu yerdan kelish, Paynit yonida. Yangiliklar keldi, fotolashtun. Olinglar.